Hozirgi kunda respublikamizda ma'muriy tartibda ko'rib chiqilayotgan yo'l transport hodisalarining taxminan 35-40% holatlarda haydovchilar o'zaro kelishganligi va sug'urta to'lovini undirish maqsadida tergovga qadar tekshiruv va sud qarorlarini olish uchun ularni rasmiylashtirish yuzasidan ichki ishlar organlariga murojaat qiladilar. Bunday holatlar transport vositalari haydovchilariga noqulayliklar tug'dirib, ortiqcha sarsongarchiliklarga sabab bo'lmoqda. 2021 yil 25-avgust kuni O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida 711-son qonun O'zbekiston Respublikasi prezident tomonidan imzolandi. Qonunga ko'ra, yo'l transport hodisalarini rasmiylashtirishning soddalashtirilgan tartibi ishlab chiqilib, uni ichki ishlar organi xodimlarining ishtirokisiz rasmiylashtirish tartibi joriy etildi. Bunga quyidagi asoslar mavjud bo'lishi belgilangan. Sodir bo'lgan yo'l transport hodisasida jabrlanuvchiga tan jarohati yetmagan. Harakatni tartibga soluvchi vositalar yoki boshqa mol-mulk shikastlanmagan bo'lishi. Yo'l transport hodisasi ishtirokchisi bo'lgan haydovchilardan biri o'z aybiga to'liq iqror bo'lishi va tomonlar o'rtasida nizo bo'lmasligi. Yo'l transport hodisasi piyoda ishtirokisiz sodir bo'lishi. Yo'l transport hodisasida faqat ikkita transport vositasi, shu jumladan tirkamali transport vositalari to'qnashuvi natijasida ro'y bergan hamda faqat ushbu transport vositalariga shikast yetkazilgan bo'lishi. Transport vositalari egalarining fuqarolik javobgarligi yo'l transport hodisasi sodir etilgunga qadar sug'urta qilingan bo'lishi. Yo'l transport hodisasi ishtirokchisi bo'lgan transport vositalari haydovchilarining ushbu transport vositasini boshqarishi uchun barcha tegishli hujjatlari to'liqligi ta'minlangan bo'lishi. Ishonchnoma talab etilmaydigan hollar bunda mustasno. Yo'l transport hodisasi ishtirokchisi bo'lgan transport vositalari haydovchilarida mastlik holati bo'lmasligidir. Mazkur qonun talablari to'liqligi ta'minlanganda, ikki transport vositasining haydovchisi hodisa sodir bo'lgan joyining o'zida ichki ishlar organi xodimlari ishtirokisiz yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani to'ldirib, transport vositalari joyidan olinmagan holda ularni foto, video suratga olib, hodisa sodir bo'lgan vaqtdan 4 soat ichida to'g'ridan-to'g'ri hodisa joyiga yaqin hududdagi narkologik dispanser yoki sog'liqni saqlash organlari tomonidan belgilangan tuman shahar davolash muassasalariga murojaat etib, mastlik holatini aniqlash bo'yicha tibbiy tekshiruvdan o'tishi lozim. Haydovchilar tomonidan to'ldirilgan yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomaga transport vositalariga tegishli hujjatlarning nusxalari va mastlik holatini tekshirilganlik dalolatnomalari ilova qilingan holda 3 ish kuni ichida transport vositasi egalarining fuqarolik javobgarligi sug'urtalangan sug'urta kompaniyalariga murojaat etadi. Sug'urtalovchi transport vositalari egalari tomonidan bildirishnoma taqdim etilgan kundan boshlab 15 ish kunida sug'urta tovonini to'lash yoki uni rad etish haqidagi qarorni qabul qiladi. Bunda yo'l transport hodisasi sodir etgan haydovchi ma'muriy javobgarlikdan ozod etiladi. Mazkur qonun qabul qilingan kundan boshlab 3 oydan so'ng kuchga kiradi. Qonuniy mazkur talablari inkor etilgan hollarda yo'l transport hodisalari umumiy tartibda huquqni muhofaza etuvchi organlar tomonidan ko'rib chiqiladi.